Farzandingizni telefondan chalg'itib, uy sharoitida shunaqangi fontanchiklar qilib bersangiz bo'ladi. Bu nafaqat qiziqarli jarayon, bu kabi o'yinlar farzandingizni aqliy salohiyatini oshirib, keng fikrlaydigan qiladi va yana fizikaga qiziqishini orttiradi. Bunaqa o'yinlar uchun ko'p ham narsa kerak bo'lmaydi. Oddiy baklashkani shunaqa qop-qog'ini mayda qilib teshikchalar qilib, tagini ham shunaqa teshib olamiz. Ichiga шарик o'rnatamiz, шарик imizni puflab teshikchani yopib turamiz. Ichiga suv to'ldirib, qop-qog'ini yopib olib, teshikchani qo'yib yuborsangiz kifoya. Sizni uyingizda haqiqiy fontanchik tayyor bo'ladi. Mana farzandim bilan maza qilib o'ynab, hamma yoni ho'l qilib tashlaymiz. Yaxshiyam stil уксусный salfetkalari bor. Mebellarimni dog'larsiz, chirklarsiz top-toza qiladi. Oshxonada ham eng katta yordamchim. Ushbu firmaning Baby Stil bolalar tagliklaridan ham foydalanaman. Juda ham sifatli, dermatologlar tomonidan tavsiya qilingan. Ushbu mahsulotlarni Uzum Market do'konlaridan arzon narxlarga olishingiz mumkin. Sababi ushbu mahsulot ishlab chiqaruvchilar tomonidan Uzum Market do'konlariga joylashtirilgan. Bu tagliklar bilan farzandim uyqusi kechasi yaxshi. Teglari doim quruq bo'ladi. Bu tagliklarni Uzum Market do'konlaridan barcha viloyatlardan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Farzandlarimiz eng yaxshilariga munosib.